Translux yo'lovchi tashish xizmatlaridan foydalaning. Arzon va qulay. Bugungi mehmonimiz ajoyib iste'dodli kinoaktyor Azamat Ahrorov. Kassasi yo'q, odam tushmayapti degan gaplar u yolg'on gaplar. Hozir to'g'risini aytsam, ko'chada taksi qilib yurgan ham, yo boshliq qilib yurgan ham kino olib o'zbek kinoga kelyapti-da. Men haligacha o'zim rejissyor deyishda bir rejissyorlik qilib qo'ydim-da bu o'ylamayman. O'zingiz ham rejissyor sifatida konfetlardan foydalanasizmi? Olaman. Konfet deydi, bo'ri shikalat deydi, mana Azamat Ahrorovni go'yoki bir boshqa oilasi bormish, sevgani bormish va hokazo va hokazo. Shu sababli Shahzoda bilan ajralishganmish. Va shu oilam bo'lishini xohlardim. Shahzoda Muhammedovaga hali ham ko'nglingiz bormi? Yo'q. Aka qiz bolani xafa qilganim uchun men uzr so'rayman o'sha Shahzoda Muhammedovadan.